Sardor, qalay ekan? Bobur aka, man uyni ko'rib chiqdim. Qolgan uylar bilan solishtirib ham chiqdim. Xo'p, bu uy narxiga arziydi. Yetmaganiga прихожий mebel, мягкий zona, кухня mebel bonus bo'lib ketyapti. O'zingiz ham ko'ring. Fikringizni ayting menga. Zo'r. Polni ko'rsatasanmi? Polni ko'rsataman, yuring. Ketdi. Keling, Bobur aka. Olgan odam maza qilishsa kerak, Sardor. Maza qilishiydi. 2 sotixga qurilgan Oxunboboevda. Ориентир таможенный. Mana bu yerda mashina qo'yishga joy, летний кухня, и санузел ham qurilgan. Ko'p gapirmasdan yuring, ichkari ko'rsataman. Ketdi. Mana qarang, kirishimiz bilan прихожий ga mana shunaqa мягкий zona qilingan. Bu yoqda прихожий mebel ham, o'tirib oyog'ingizni yechib kiysangiz bo'ladi, kiyimlaringizni qo'yishga. И oshxonaga mebel qilingan. Bu narsalar hammasi bonusga kirib ketyapti. Uyni o'zini solishtirsangiz qolgan uylar bilan narxiga yaxshi narx chiqyapti. Санузел da ko'rasiz. Mana qarang. Katta ekan, a? Санузел вообще четкий. Aha. Ideya ham bor. Bu спальный bo'lyapti. Odamlarga birinchi etajda удобный, tepaga chiqib qiynalib o'tirishmaydi. Zo'r. Shundan oldida zal bo'lyapti. Zalga ham bitta shunaqa penal qo'yib qo'yishgan o'zini anaqalari bilan. Katta ekan, lekin zal. Katta, katta. Zo'r. Качество ham yaxshi. Kelib ushlab ko'rsangiz ham bo'ladi. Xo'p, podval keladigan bo'lsak, podvalimiz hovlidagi, oshxonadagi podval o'zini котельный si bilan va katta territoriyasi bor. Ikkinchi etajni ko'ramiz ham. Ikkinchi etaj ko'ramiz. Ketdi. Ikkinchi etajni ham qarang. O'zi hamma remonti zo'r, стильный qilingan, chiroyli qilingan. Mana qarang. Mana bu yerda xohlasangiz zal qilasiz, xohlasangiz спальный qilib qo'yib olsangiz bo'ladi. Bitta katta xona ekanda. Katta xona, katta. Chunki mana bu yerda ham boshqa спальный lar bor. Mana спальный ni ko'rsangiz, o'zini balkoni ham bor. Balkonni ko'ring. Zo'r. Keyingi xonani ko'ramiz. Родительский спальня. Uyni eng главный xonasi o'zini санузел bilan. Bu yoqda отдельный. Санузел ham katta katta, yaxshi narsalar bo'lgan. И bitta детский xona. Yosh avlod uchun bu ham kerakli xonalardan bittasi. И общий санузел. Xo'p. Uyimizda kimga qiziq bo'lsa, bemalol kelib ko'rsanglar bo'ladi. Ориентир eslatib o'tamiz. Oxunboboyev, Makrodan kirganinglarda таможенный taraf deymiz ориентир ni. Narxlar bilan hamma informatsiya описание da bizdan kuzatish davomida. E'tiborchi rahmat. Sog' bo'linglar.